Кто со мной? Тот со мной. Давайте, пацаны, слово дадим. Слово пацана. Слово пацана. Слово пацана. Слово пацана. Rossiyada suratga olingan Slovo patsana kroshna asfalti, ya'ni yigit so'zi asfaltdagi kon filmidagi bu uchirma iboralar so'nggi oylarda ijtimoiy tarmoqlarda ommalashdi. Film qahramonini taqlid qilishlar ko'paydi. Va nafaqat rus tilida, balki o'zbek tilida ham. Qayerga ketyapsiz? Bolalarning oldiga. Bola qo'shnixonada televizor ko'ryapti. Boshqa bolalarning oldiga. Voy o'lmasam, nima? Bizanikilar qo'shninikimi? Men bolalar bilan o'tirsam, ko'chaga kim qaraydi? 80-chi yillar ko'cha hayoti, mafiya olami haqida hikoya qiluvchi va Rossiya rahbari Putin saylovi uchun hozirlangan aytilayotgan yigit so'zi filmi ko'plab mamlakatlarda taqiqlangan, lekin O'zbekistonda u hatto o'zbek tilida namoyish etilmoqda. Endi eslab qol. Sen endi ko'cha yigitsan. Atrofingdagilar dushmanlaring. Tushunarlimi? Endi Toshkent bu shovshuvli serial muallifiga bag'rini ham ochmoqda. Rossiyalik kinodramaturg Slovo patsana seriali ssenariy muallifi Andrey Zolotaryov 19 mart kuni Rossiya davlat kinematografiya institutining Toshkentdagi filiali binosida aziz mehmon bo'lishi va mahorat darslarini o'tashi kutilyapti. Zolotaryov va uning bahsli filmi haqida sal keyinroq. So'nggi yillarda Putin paras rossiyalik kinochilar va pop yulduzlar O'zbekistonga serqatnov bo'lib qolgani ma'lum. O'zbekiston madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov 11 mart kuni Aukada jurnalistlar bilan uchrashuv chog'ida rossiyalik san'atchilar nega O'zbekistonga serqatnov bo'lib qolganini bunday izohladi. Bugungi kunda Rossiya san'atkorlari uchun qaysidir ma'noda dunyoda maydonlar qisqarib ketdi. Tabiiyki, ular hozir o'zlari uchun bo'sh maydon, ya'ni qayergadir borish imkoni bo'lgan yoki aholi qabul qiladigan maydonlarni qidirishga mahkum. O'zbekiston madaniyat vaziriga ko'ra, rossiyalik san'atchilarning gastrollarini go'yo hukumat emas, tadbirkorlar uyushtiryapti. Biz ham xuddi sizdek qaysi xonanda qachon va qayerda konsert berishini reklamalar orqali ko'rib bilamiz. Sababi konsertni biz emas, tadbirkor tashkil etadi. Rossiyalik Putin parast va Ukrainadagi urushni ochiqchasiga yoqlab chiqqan qo'shiqchi va kinochilar O'zbekistonda o'tkazilgan kino va teatr festivallarida ko'ringani ma'lum. Kreml targ'ibotchisi va Qrim anneksiyasining ashaddiy tarafdori bo'lgan rossiyalik rejissyor Nikita Mixalkov 2 yil avval Toshkentda o'tkazilgan kinofestivalning, o'tgan yil esa teatr festivalining xos mehmoni bo'lgandi. O'zbek kino agentligi taklifiga ko'ra Toshkent kinofestivalida qatnashgan Rossiya davlat kinematografiya institutining Toshkentdagi filialida O'zbekistonlik yosh kinochilarga mahorat darslarini o'tagan mashhur rus aktrisasi Kavkaz asirasi filmidagi Nina roli orqali tanish Natalya Varley Moskvaga qaytishi bilan sobiq esir parchalanishdan afsus nadomatlar chekib intervyu bergan. U Empatiya Manuchi kanaliga o'zini mehmon qilgan O'zbekiston va mintaqadagi boshqa davlatlarni sariq podshohchalar boshqarayotganini aytgandi. Для меня все равно и Горбачев, и Ельцин предатели страны. Кто сейчас из местных царьков в наших азиатских странах? Rossiya davlat kinematografiya institutining Toshkentdagi filialida mahorat darslarini o'tash kutilayotgan rossiyalik dramaturg Zolotaryov va uning 1980 yillardagi yoshlar jinoiy to'dalari haqidagi filmi nimasi bilan o'zbekistonlik yosh kinochilarga ibrat bo'lish haqida bir narsa deyish qiyin, lekin film kontenti yoshlar ongi va ruhiyatiga, ma'naviy dunyosiga jiddiy rahna solish haqida xavotirlar aytilayotgani bor gap. Film namoyishi ortidan kino qahramonlariga o'yinoq tarzda taqlid qilishlar ko'paydi. O'smirlarning film qahramonlariga taqlid qilishga urinishlari fonida ba'zi mamlakatlarda uni taqiqlash takliflari ham tobora kuchaymoqda. Qo'shni Qozog'istonda ham filmni taqiqlash masalasi muhokama qilinmoqda. Mamlakat rasmiylari ko'cha qonunlari romantiklashuvdan xavotirdalar. Serialni jurnalist va rektor Shirzod Qudrat Xo'jayev ham tanqid qilib chiqdi. Bu filmni ko'ringlar, men taqiqlayotganim yo'q. Xolasizlar, agar vaqtingiz bekorchi vaqtingiz bo'lsa, lekin filmni ko'rgandan keyin na miyelada bir yuk qoladi, na bir yuragingiz, qalbingiz biror narsaga to'ladi. Juda dahshat, juda bir nima va bilasizmi, filmni ikkita tortadigan joyi bor. Go'yoki bu chalg'ituvchi joy, patsani izvinyaytsa deydi. Bu joyda izvini, prosti va bilasizmi, shu gapni kim aytadi? Tergovchi aytadi. Shu tergov borayotgan prostitutsiya uni o'zi qarab, bo'lmasa shu tergov qilyapti. Shu bandani ichini ochyapti-da, prostitutsiya patsani izvinyaytsa deydi. Shuni aytmoqchimanki, boshqaqangi qopqonlar bor u filmda go'yoki, lekin bizning dinimizda aytadi, agar bir ish noto'g'ri qilsa, mart odam kechirim so'raydi. Mart. Bugun juda katta ehtiyoj bor shu Slovo patsanani yoshlarimiz ko'rmasligi uchun biz o'zimiz yaxshi seriallar yaratishimiz kerak. Yaxshi kinolar yaratishimiz kerak. Hali gapiga yana qaytaman.
patsan не извиняется, натурага. Натур. Yoshlikda ayniqsa juda ko'p xafa qilinadi. Bu shu ko'chani panetalari, gulag panetalari, rus turmalarini panetalari bizning hayotga kirishi kerak emas. Dushmanlar bilan salomlashmayman. Nima, tomi ketib, guruh bos bo'lib qoldingmi? Nima tirjayasan? Slovo patsana filmi Rossiyadagi internetni rivojlantirish instituti, NTV telekanali va Rossiya prezidenti Vladimir Putinga yaqin shaxs Yuri Kovalchukka aloqador Milliy media guruhi tarkibiga kiruvchi NMG studiyasi ko'magida suratga olingan. 2014-yildan beri Putinning norasmiy rafiqasi deb atalgan Alina Kabayeva NMG direktorlar kengashini boshqarib keladi. Meduza nashri esa Slovo patsana filmi Putinning mart oyida bo'lajak saylovoldi tashviqoti uchun tayyorlanganini fosh qilgandi. Surishtiruv mualliflari ta'kidlashicha, o'tgan yil bahorida Kremlda amaldorlarga saylovlarga atalgan ijodiy kontent namoyish etilgan, unda Putin tashviqotiga yordam beradigan va odamlar hayotidagi ijobiy o'zgarishlar haqida bayon qiladigan o'nlab loyihalar taklif qilingan. Bular Slovo patsana, ya'ni yigit so'zi, xalop, lyot kabi mashhur filmlardir. Sanatshunoslar fikricha, madaniyat esirda targ'ibot quroli bo'lgani kabi, bugungi kunda Rossiyada ham shundayligicha qolmoqda. Avtoritar, totalitar mamlakatlarda madaniyat faqat hokimiyatga xizmat qiladi va xalqaro miqyosda tashviqot vositasi sifatida foydalaniladi. Siyosiy tahlilchi Anvar Nazar fikricha, zo'ravonlik va ko'cha qonunlariga ustuvorlik beruvchi film muallifning O'zbekistonga kelib mahorat darslari o'tishi Rossiyaning targ'ibot o'yinlarining uzviy davomidir. Men uchun bu ochiq Rossiya propagandasiga ya nima yondirilgan yashil chiroq O'zbekiston Qozog'istonga hatto nisbatan Qirg'izistonga nisbatan juda ko'p bo'shliklar qilyapti va to'g'risini aytganda bo'sh chiqqazib olgan Rossiyani propagandasini umuman bemalol kelib ketishi Rossiyani yulduzlari o'sha ashulachilari ko'shtirnoqdagi yulduzlari va Rossiyani telekanallari hozir asosan O'zbekiston chet el telekanallaridan Euronews hisoblashsangiz yo National Geographic qo'ygan 99% hammasi Rossiyaniki. Bu kino umuman olganda badiyligi juda past va asosan tushunib bo'lmaydi bu ko'chani propagandasimi yo ko'chani fojiasimi. Eng yomoni ko'pgina yoshlar bu kinoni ko'rib bunga mulk tushunmayapti va shunaqa hayot kechirish kerak, mana mana shunaqa bo'lish kerak erkak kishi degan xulosaga kelyapti. Bu juda yomon xulosa va bu xulosa natijasi O'zbekistonda yo'qolib ketayotgan, yo'qolib bo'lgan avlodning o'rniga yana bitta yo'qolgan avlod paydo bo'lish havosida turibdi O'zbekistonda. Putin para san'atkorlarga o'zbek sahnalarining turi birinchi marta berilayotgani yo'q. O'z badaniga prezident Putinning 3 ta suratini va svastikaga o'xshagan ramzni tatuirovka qilayotgan Sergey Poloninning rus soldati kiyimida Toshkentdagi Alisher Navoiy nomidagi opera va balet katta teatr sahnasidagi chiqishi janjalga sabab bo'lgandi. Taniqli o'zbek aktrisasi, xalq artisti Dilorom Karimova so'nggi yillarda mamlakatga serqatnov bo'lib qolgan rossiyalik san'atkorlar Putin propagandasining elchilari ekani, ular o'zlariga maydon izlayotganini aytib, Toshkent kino festivali ana shunday maydonga aylanib qolmasligi kerakligi haqida ogohlantirgandi. Bugungi kunda nima bo'lyapti? Bugungi kunda butun dunyoda rus qudrati, rus xarakteri, rus tili, rus quroliga bo'lgan munosabat tubdan o'zgaryapti. Va rus propagandasi o'zini tashviqotini tinglaydigan maydon qidiryapti. Mana shu maydonlardan biri bizning maydonimiz bo'lib qolyapti. Ukrainaga bosqinidan keyin rus san'at ahli bizga juda sertakalluf va mehmonimiz serqadam bo'lib qoldi. Mana bu yaqinda tiklangan 2-3 yildan beri bo'layotgan O'zbek Toshkent kinofestivalini eng asl, eng aziz mehmonlari mana shu urushni yoqlovchi, urushni targ'ib qiluvchi Mixalkov, Bezrukov, shunga o'xshagan kino san'atkorlar, ana shular bizning aziz mehmonimiz. Mashhur rejissyor, ulug' rejissyor Nikita Mikhalkov, hamma aliga festivallarni aziz mehmoni. Mana yaqinda shu yil bizga nima qilgan tashrif buyurgan rus sezoni
kampanyasını boshlig'i o'zini spektaklini, o'zini asarini olib keldi, teatr asarini 12 degan nomlangan. U katta teatrda, Navoiy nomidagi katta teatrda tomoshabinlarga qo'yildi. Uni gaplari, u butunlay Besagon degan ko'rsatuvi bilan rus xalqini qalbida Ukrayin xalqiga o'zini qardosh xalqiga, Ukrayin xalqiga nafrat tuyg'usini shakllantirgan san'atkor. Mana shu san'atkor bizning aziz mehmonimiz. Uni gaplaridan yana iqtibos keltiraman. Istaysizmi, yo'qmi? Sizlar bizning tarkibiy qismimizdirsiz. Biz yagona tanamiz. Men bu yerda turist emasman, dedi. Demek u bu yeri mehmon emas, bu yeri xo'jayini. Bu yerga kelib ketuvchi turist emas, bu yeri xo'jayini. Mana shunday fikrlar bilan bizda aliga yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazishadi. Yana shunday aziz mehmonlarimizdan biri Sergey Bezrukov, doim bizning mehmonimiz, kinematografiya Toshkent filialidagi studentlarga dars berguvchi Bezrukov. Uni gapchi. Men tarixni tiklash va davom ettirish tarafdoriman. Demek orqaga qaytish shu buguni Rossiyani Putinning maqsadi SSRni tiklash, o'sha Qizil imperiyani tiklash. Men tarixni tiklash va davom ettirish tarafdoriman dedi. Bugungi o'tmish bilan bog'laydigan rishtalar uzilmasligi kerak dedi. Bu borada san'at ahli, adabiyot ahli biz o'zimizning maydonimizga bunday odamlarga berib qo'ymasligimiz uchun ularni tashviqotidan yoshlarimizni fikrini, qalbini asrash uchun harakat qilishimiz, kurashishimiz kerak. Yevropa ittifoqi sanksiyalarga tushgan rossiyalik Putin paras aktyorlar Vladimir Mishkov va Sergey Bezrukovlarning Toshkent kinofestivaliga taklif etilishi, ba'zilarining esa ziddiyatli tadbirkor hozirda qator jinoyatlarda gumonlanib qamoqda ushlab turilayotgan Salim Abduvaliyev xonadonlarida mehmon bo'lgani ham tarmoqlarda muhokama bo'lgandi.